Mashina siymayapti, majburman. Bir tomonga olaman hozir, попробовать qilaman. Inshaalloh, xo'p. Mana siymaydi. Bu yo'lga sal karta adashgani uchun shunday bo'ldi. Ahamiyat bermaganim uchun ham bo'ldi. Hozir попробовать qilamiz. Sindirishga bor hunarni ishlatib ko'ramiz. Chiqaramizmi, yo'qmi? Так, bu jugi yengilroq, hali Xudo kelishtirdi. Так, oldi tertimiz bo'ldi. Mana shu yerdan o'tish kerak-da. Mana shu yerda burilish bor, aynan shofyorlar haydagan, ana temirlarni maydalab sindirib tashlagan. Mana shu menga o'xshaganda necha o'tganda, ayniqsa o'zimizning xalq. Yo'q, bismillah ana. Mana ko'tini tortgandan keyin mana keldi. Shu uchinchi balon kelsa, o'rtangi balon o'tadi-da. Mana bu yerda burildik. Az mashinaga uguli tegiday bo'lganday bo'ldi. Jaqin bor tegiday. Ana endi sen uni o'ngga tortish kerak. Eyli o'tyapti. Mana. Agar shunday qilmaganimdan hozir ilikka tegadi. Shu mana shuni o'tkazishda erinmay orqaga olib, nar chekkaga foydalandim. Hozir o'tdi, alhamdulillah. O'tib ketdik. Ana bu yog'i ham tang. Bilmayman, qayoqqa nima bo'ladi. Allohga tavakkal qilib ketyapmiz, inshaalloh.